Assalomu alaykum, yaxshilar. Bugungi natijalar bilan tanishtiramiz. Xorazmga, xudo xolasa, Navoiy viloyatiga tovarimiz chiqib ketmoqda. Bugungi hisobda Surxondaryoga chiqdi, Andijonga, Namangonga chiqdi. Endi va nihoyat Navoiy filialimizga chiqyapti. Har xil цвет dagi materiallardan qilib berdik. Chiroyli qilib mana 145 minglik постель larga o'xshatib 65 mingliklarni упаковка qildirdik. Bulardan chiroyli qilib soldik. Navoiy filialga o'tasizlar. Ich kiyimlar har xil mana капюшонка li do'ppilardan, trusilarni eng so'nggi modellarini, чётки larni yukladik va qopladik. Sizlarni Navoiy filialida ham kutib qolamiz. Apamiz nomerlari bemalol yuk borishini aytib olsalar ham bo'ladi. Xorazm filialimizga ham xudo xohlasa apamga ertaga tovar chiqadigan, nimadir kam bo'lib qoldi. Azizlar, charchamaysizlar. Xudo xohlasa tovarlarni biz chiqarib yuborishda biz ham charchamaylik. Ikki kishilik коробка larimiz 65 minglik. Xuddi shu коробка liklarni endi hozir 5 коробка qilib chiqardik, ko'rdinglar. Yo'l kirasi ham osmon bo'lib bormaydi, ham подарка ga, подарочный ga juda chiroyli bo'ldi. Hozir bular hammasi, mana hozir bular коробка liklar, упаковка bo'lganlari. Shular qoldi. Endi xudo xohlasa yangi tarkibda упаковка sini Haviga o'xshatib chiroyli qilib chiqaramiz. 65 ming so'mdan bemalol filiallarimizdan olishlari mumkin. Xuddi shu Qo'qon narxda, azizlar, charchamanglar. Assalomu alaykum, yaxshilar. Xo'p. Ikki kishilik постель larimiz, materiallari mana bichilganlari, bular hammasi ertagalik bichiladigan, tikiladigan hamma tovarlarimiz mana hammasi. Xo'p. Bularimizni aytdim, ko'pincha bularni mana bunaqa qilib упаковка da qilindi. Xo'p, упаковка bo'lganda ham o'sha ko'pchilikka yoqib turgan 145 minglik Haviylarimiz bor. Xuddi o'shanga o'xshatib paketlatdik, чётко qilib, xudo xohlasa. Hammasi juda ham chiroyli tarzda bo'ldi va bular filiallarimizga chiqib ketadigan конкретный заказ larimiz. Endi hozir sizlarga hop, bularni коробка liklarini ham ichkarida turibdi, ko'rsataman ularni ham. Azizlar. Bugungi natijalarimiz mana, xudo xohlasa, Andijonga chiqib ketyapti Sifat tekstildan. Kimgadir tovarlar kerak bo'lsa, заказ berasizlar, biz chiqarib yuboraveramiz. Andijon filial номер 1 deganlar uchun Andijon filialiga chiqib ketyapti mana 2000 ta. Azizlar, filialimizga o'tib bemalol xarid qilaverasizlar. Yorib yuboramanlari kelgan, mana bunaqa turlari bor. Vasit ishtonni ichidan bilinmaydiganlari kelgan. Telefon qilib заказ berasizlar, keyin manaqa maktab o'qishda bitirganlarga ham bor. Mana bunaqa keyin katta размер velikanlik bandaj sifatlari ham kelgan. Hammasi doimiy narxlarda 7000 so'mdan. Azizlar, charchamanglar.